Mana dostlar, bazarımız Gavcin. Bu cuma bazarı. Gavcin lekin savda yok. Savda kam. Sus. Mana mallarda savda yok, görünüzde. Narxlar baland, bir xil past. Endi moliga qarab. Na bularda savdo yo'q. Savdo qilishmayapti. Bir minut aka, bir minut. Ha, yurdim. Aga nech puldan bo'lar bular? Bakasidan bo'lyapti desam. Bunda dostlar, bularni ham. Bo'ldi aka. Ko'rsatdi. 50 ga so'rayapti. Mana. Biroq 50 ga so'rayapti, 55. Bular 55. 50 ga so'rayotgan ekan mana qizimizni, buni 55 so'rayotgan ekan. Bunisini 50, bunisini ham 55 so'rayotgan ekan mana. Hey, hey. Aka nech pul bo'layotgan bu? Mana ko'rding. Ha? Mana ko'rding, 35 ming. Aka nech pul bo'layotgan bu? 1200. 1200 bo'layotgan ekan mana. 1200. Kal. Kal navoz chamiz, 1200. Tırmaya kısa bir metre ben akın. Tam onun bir anı da gittim. Görüyoruz. Tırmaya kısa bir metre ben akın. Buna bu ona canımız tör yarımını nasıl atıp tutumuna görüyorsun. Yalan mı? Yalan takım. Aka nech pul bo'lyapti buni? Novoschamiz. Bu novoschamiz nech pul bo'lyapti? 35. 3500 bo'layotgan ekan. Savdosi 3500 mi? Mana savdosi 3500. Ko'rasizlar. Buni ham boqsa zo'r bo'ladi mana. Shundan 500. Novoschamiz, yosh novoschamiz. Aka nech pul bo'ldi bu? Shu yarimdan. Ha, to'r yarimdan bo'layotgan ekan, mana. To'r yarimdan bo'layotgan ekan, savdo. To'r yarimdan. Uni nima qilasiz bu yerda? Bu aytilishi to'r yarimdan aytaveraman. Bermayapman to'r yarim. To'r yarimdan ham bermayotgan ekan. Bermayotgan ekan, ha. Aytaveraman to'r yarimdan. To'r yarimdan. Qo'yamiz. Yo'q, yo'q, chamiz. Lekin to'r yarimdan olmaydi. Mana o'zingiz ko'rib turibsizlar. To'r yarimdan olmaydi. Aka nech pul bo'ldi bu? 4300 bo'lyapti. 4300 bo'layotgan ekan mana. Yo'q, yo'q, chamiz bo'larim. Paroda ekan, haqiqatdan mana. Buni boqsa ham zo'r mol bo'ladi mana. Ko'rasiz. 4300 ga bermadingizmi? 4300 ga bermabdi. 4300 ga bermagan ekan mana. Novoschamiz.
Akan iş buldun mu bunlar? Bunu seç şunu oğlum, bunu seç. Ha? Durma, altıyız bu gene bana. Ya çöl, varu da alın bana. Varu da alın. Novos çağımız zaten. Sizga savdo bo'lmagan ekan. Savdo bo'lmay turgan ekan sizga. Aka nech pul bo'ldi bu? Aka nech pul? Necha bo'ldi aka? Bu nech pul bo'ldi? Bomba. Aka to'g'risini aytding aka. Yo, ana ko'tarib endi. Aytib bering aka. Qo'rqmasin. Bu aytib beraman. Yo'q. 5 million, 5.5 million. Bu 5 million, 5.5 million bo'layotgan ekan mana. Ko'rasiz. 5 million, 5.5 million bo'layotgan ekan. Mana. Bir metr bo'lgan ekan. Mana 6 million 300ga bermay, 6 million 300ga bermayapsizmi? 6 million 300ga bermadi. 6 million 300ga bermay turgan ekan mana zer 9 novos chamizni bilan. Toxta fermerning moli? Ha, toxta fermerning moli ekan mana. 6 million 300ga bermay ekan, bermay turgan ekan. Toxta fermer. Aka nech pul bo'ldi bu? Novos chamiz. Ha? 2200 bo'lgan ekan mana. 2200 savdo bo'lgan ekan mana novos chamizga. 2200ga bermagan ekan mana. Boqsa zo'r ekan bu. Yosh novos chamizi. Yoshga to'lganmi aka? Yoshga to'lmagan hali. Mana yoshga to'lmagan mana. 2200 bo'layotgan ekan. Aka nech pul bo'ldi ekalasi? Ha aka, nech puldan deyapti buni? 5 dan bo'ladi. 5 milliondan bo'layotgan aka mana. Savdosi ham, o'zi ham 5 milliondan bo'layotgan ekan. Yosh novoschilarimiz bular. Yosh novoschilarimiz 5 milliondan bo'layotgan ekan. Katta ko'rinib pastdan o'ynaydi. Pastdan ham katta ko'rinadi aka. Ana shunday qilib oling. Reklama bo'lsin. Aka nech puldan bo'ldi bular? Yaxshi chiroyli bolalar aka. Nech puldan bo'ldi? 8.5. Ekonomi. Ekonomi 8.5 million qilayotgan ekan mana. Olam bilan. Mollarni 8.5 million qilayotgan ekan. 8.5 million 1 metr bo'ladi. Buni ham boqsa zo'r ekan. Bor odamda ekan. Ko'ring. O'zi bilinib turibdi mana. Mana bor odamda ekan. Boqsa 40 millionni 50 millionni 9 ham bo'ladi. Nechi sari? 38. Buni sizchi? 1.5 zo'r. Bu to'ryapti do'stlar. Aka nech pul ekan bu? Nech pul deyapsiz buni aka? 4 million bo'layapti. Bu novoschamiz 4 million bo'layotgan ekan. Mana. 4 million savdo qildim aka.
4000 savdo qilgan ekan bunga. 4000 ham bo'ladi, to'g'rimi? 4000 ga bermagan ekan, 4000 savdo qilgan, bermagan ekan. Ha, ko'ringiz. Hozir aga nech puldan bo'lyapti bular? Nech puldan? Hammasini mi? Mana qonajinlarimiz 5 milliondan qilayotgan ekan, novoschalarimiz mana. Novoschalar mana 5 milliondan qilayotgan ekan har bittasini. Ko'rdingiz mana boqilgan, boqaman degan odamlarga mana akalarimizga. Mana mana shularni bossa bo'lar ekan, yaxshi. Barudalar orqasi yo'qolgan prostay sali. Uni bossa yaxshi. Yem bersa semiradi bular. 5 milliondan qilayotgan ekan mana savdosi. 5 millionga bermay turgan ekan mana. Aga nech pul bo'ladi novoschamiz? Nech pul bo'lyapti aka? Nech pul bo'lyapti aka? Buni qafal so'rayapti. Mana 4600 so'rayotgan ekan. Savdosi? Savdosi 4600 so'rayotgan ekan. Yosh novoschalarimizga. Mana ko'rasizlar. Boqaman deb ona qilganlarga mana boqsa zo'r mana necha bo'ldi bu 4600 qilayotgan ekan mana 4600 ga bermay turgan ekan 48 so'rayapti aka aka nech puldan bo'lyapti bular 92 ikkalasi 9200 bo'layotgan ekan mana aka qandaysiz 9200 bo'layotgan ekan. Kechmisiz? Yana bo'lsa 9200 ga bermay turgan ekan mana, ko'rasizlar. Kechmisiz? Ha, yosh novoschalarimiz bilan aka. Ko'rasizlar, salom. Xabaringizmi ular? Ne kalasiz? Hozir kutdim. Bo'ldi. Nech bir yarim bo'ldi? Ekalasimi? Ekalasi 11 yarimdan bo'lgan ekan. Savdosi shu bo'ldi. 11 yarim bo'ldi mana. Ko'rasizlar. Aka YouTube'ga aka. Mana YouTube'ga. Ha, mana. Ko'rasizlar, 11 yarim bular, 11 yarimga bermagan aka mana. Ular yaxshi qanoq ekan, kuchcha ekan bular. Bo'lsa yaxshi ekan, boqqani yaxshi ekan, zo'r ekan. Mana boqaman degan akalarimizga. Ko'rasizlar mana. Ikkalasini 11 yarim bilan qilayotgan ekan, bermay turgan ekan 11 yarim bilan. Endi mana shular arzonmi qimmatmi o'zingiz shularni ko'rasiz. Aga nech pul bo'ldi bu? 5 million bo'ldi. 5 million bo'layotgan ekan mana. 5 million bo'layotgan ekan. Mana shu ko'zimizni boqsa zo'r ekan mana. Barudali ko'z ekan. Orqalari ham yaxshi ekan. 5 million savdo qilyapti? 5 million. 5 millionga bermay turibsa, 5 millionga bermay turgan ekan mana akamiz. Barudali ko'z ekan. Sal bo'yni yo'q ekan, lekin orqasi normal ekan, orqasi zo'r ekan. Aka bunisi nech pul bo'ldi? 6 million. Bunisi 6 million bo'libdi mana. Buni ham bo'lsa bo'lar ekan, 6 million. Savdosi 6 million bo'ldimi? 6 million bo'libdi, 6 million. 6 millionga bermay turgan ekan mana. 6 millionga bermasmi? 6 million. 58 qilib beraman. Yo'q, 6 million. 5 pul bo'ldi aka bunisi? 5 yarim. Hammasimi? 24 million bo'ladi. To'rtalasimi? 5 yarim millionni bermasak, mana. To'rtalasida 22 yarim million bo'layotgan ekan mana. Mana shu to'rtalasiga. Mana
Ana. 4 talasını 24 22 milyon pul etken ekan. Ana. 9.5 milyonga 9 so'ra etgan ekan mana. 9 aramizda. Ko'ringizlar. Buni boqsa ham bo'lar ekan, buni 9 darda mana. 18.5 milyon pul etgan ekan. 18.5 milyon pul etgan ekan. Ikkalasi. 18.5 milyon. Apetlar mali? Davol mana uni ketdi. Buni indi chi? Aka nech bo'ldiyas buni? 10 deyapti aka. 10 bilan deyotgan aka ko'zimizni. Savdosi turgan ekan. Ko'zimizni savdo bo'lmay turgan ekan. Qarqotar qumanga. Akanda aytdim. Mana. Nech pulda sakal buni? 8 million. Bu 8 million aytgan ekan mana. Savdo suldimmi? 7200 qil aytgan ekan. 7200 ga 1 metr gan ekan. 8 million aytgan ekan, 7200 aytgan ekan. Ey ishmoy. Aka nech pulda yas buni? 10 million aka. Nech pulda yas? 10 million. Endi 10 million olmaydi aka buni. Qayerdan chiqadi? Surxondaryoga chiqadi aka. Surxondaryoga. Nech pulda yas aka bir? 8 million deyotgan ekan ko'zimizda. Lekin 8 millionga olmaydi bu ko'zda. Usurmon akani ham bir tushirib qo'y bunday qilib. Yo'q. Mana shu akam moli. Aka vachani moli. Meni vachan. Ha, Toni. Aka vachani. Yerlik shahar. 7 da bo'lyapti. 7 million nech puldan bo'ladi uchalasiz? 7 million dan savdo qilyaptimi? Shu shapkani tushirish kerak. Qaramidim, ferma. Yaxshi, savdo qilayotgan ekan. 7 million dan qilayotgan ekan mana. Mana shapkani ham tushirib qo'yish. Ashib, ashib mollar. 7 million dan qilayotgan har bittasini. 7 million dan bermayapti. Yo, yo, yo. Mana shu odam bir videoga 7 million 400 ham so'rayapti. 7 million 400 dan ham bermaydi turgan ekan. Iloji bo'lsa berib yuborish kerak ular deydilar. Yo, bu yaqda o'g'li. Mana. Aloqa qisqar vaqt. Mana nech puldan bo'lyapti bular aka? Bular 75 dan bo'lyapti bir joyga hammasi. Ha, 7.5 million bo'layotgan ekan mana. Hammasi bir joyga 7.5 milliondan bo'layotgan ekan. Aka Surxon Nur aka. Surxon Nur. 7.5 milliondan bo'layotgan ekan aka. Endi nega gap berdi? Menga tutin mikrofonni. Nega tutmaysiz? Nega gap beraymisiz? Derakki meni oldirib oldi. Tutmagan mana kamera, men gap beraman deyapti. Ha, mana, mana. Bo'ldi, bo'ldi aka. Ha, Toshkentlik Baxti uka. Mana ko'rding bolalarni. Toshni ortib borsak bo'ladimi, olasanmi? Olayapman. Ha, olayapman. Toshni ortib borsak bo'ladimi? Bolalarni ko'r. Telefon qilgin sразу uka menga. Qayer? Yo'q, yo'q. Ertaga ish qidirlayapti shu odam. Mana shu. Mana, mana. Ertaga bizlar bizni oltita servis o'tishini so'rab qilaymi? Bo'lsak ketdi juma bozori. Hayda. Baxti aka, ko'rdingizmi mana mollarni? 7.5 milliondan qilayotgan ekan hammasini mana. Ortib borsa bo'ladi Toshkentga. Mana.
artı bakarsın. Hakan hiç bul bul ya bir kadar. 8 ke 72. 8 milyon 7 milyon 200. Ben olmayı da takım bolla oğlum. Hayır bol da kama 8 milyon. Ha, 8 milyon ya. Bunsa 7 milyon 200 mi? Bu olasın 8 milyon kılıkken eken buna. 8 milyon ne bir mesele olasın ha? 8 milyon bizi satar kama olasın. Bana parasını 7200 kıl etken eken, bu 7200 bir metre kan eken, 7200 kıl. Bana. Parasını 7200 bir metre kan eken. Çekalası, kurma. Aldım, aldım eken. Kıretken eken kuzumuzu 1 metre ben eken. Yutuk üç kolaksın. Yutuk abi.